Akasını esimi dişler degen, akası uzun yam esimi dişlemen de, man, mange tanıştırgan uzunu. Yani man uz arta maşinam bugan, maşinamı talaştı minaman de, katıcını okup getim, uzunu öldürüp getim de, tahtet kıl yürerdi. Man konuni zaksa hiç hoklamadım, çünkü ozmoz yolgorlilerini bilip bugarım için. Hani mandan manfaat görmokçu bugan, yücoyları bor, maşinası bor, de. Ayol telefon kıldı, ben erimle kapraş etken ekersen de. Ben milli hafsızlığı da işleyemem. Bizge işler beredik, adam kere dedi. SMS yazıyordu, ahvalini mi buldu, Osmanlı yürüdüğümü pas göçüp buldu indi. Onun akpulümge satıp okamın kattıcı, o bolan umman bir son pülüyem koşulmadan. Dakhliyem yok, o bolan köpçülüğü pülünü olup. Rasiyeliğe koçup gitti yürgen eken. Hammamizni xabarimiz bor. Kunda kun ora ijtimoiy tarmoqlar orqali er-xotinlar o'rtasidagi nizolar sabab qotilliklar, o'lim bilan yakunlanayotgan jinoyatlar haqida ko'pchiligimiz xabar topyapmiz. Buni sababi bizning fikrimizcha o'sha oilaviy arzimagan nizolar borib-borib jamiyatni, atrofdagi insonlarni, tegishli mutasaddilarni e'tiborsizligi shu narsalar avj olishiga sabab bo'lyapti deb o'ylaymiz. Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumanida bir ayol murojaat qilyapti, sobiq turmush o'rtog'i tomonidan uyiga shu aynan oilaviy nizo sabab o't qo'yib ketilganligini va bu bo'yicha tegishli mutasaddilar chora ko'rmayotganligidan norozi bo'lib murojaat qilyapti. Qadarli Sadoqat, 1982-yil tug'ilganman, Yangiqo'rg'onda. O'zimga tegishli bo'lgan mana robotga kattejide 3 dekabr 2022 yıl keçkurun saat 22'de koşunumdan telefon buldu. Su taşıyordu de. Su toktatken çıkkanımda kattejimi iş kısmı az gün açık tur geldiği için ben içkariye karadım. Demek açık koptu de. Çünkü kurplak gitken ben de kündüzü. 6 yarımla da bir ikili bir kotor karar bekitip gitirdim. İçkereye karısam, şöyle mehman konamızı şunaka iki kanotlu eşiği yonup yotkenini kurdum. Taksiyi bilen çıkan için taksiyi çakırdım. Yordam ki, bu karılaştı ki yani şu telefon kıyan koşunum bilen bir ki üçtemiz ot uçuruşki hareket kıldık. Ben ile su bozuk gitkendi. Şu taksi Pajarni'ye telefon kıldı. Pajarni'den odam geldi. Uçuruşki tüm grupla geldi, gazdan, elektrden gelip, hem yok uyurken işte hakikaten elektrden hem gazdan hem ot çıkmadan, bu kastan yok git geldiğini, pazarlık odumları hem, iç kişiler odumları hem görüştü. Kim yok git geldiğini anıklandı mı? Kim yok git geldiğini, ben kimden gümanız bordu oldu, kimliğini ayıp ettim. Şu Muminov Şerzod, Kosoli. Qo'qumboq qishlog'ida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan bola deb aytdim. O'shanda tungruhda kelgan xodimlar, hozir biz shaxsini aniqlaymiz va odam jo'natib uni olib keltiramiz deb shu bilan hech qanaqa natija bo'lgani yo'q. Ichki ishlarga necha marta murojaat qildim. Shu Rovut Qizilquyoq uchastkoviga ham bir necha marta keldim, ham telefon qildim. Hali bizga material chiqqani yo'q deyishdi. Na qilib, mana 15 kundan beri hech qanaqa chora ham ko'rishmadi. Kelib mandan tushuntirish xati, so'roq savol ham bo'lgani yo'q, u bolani chaqirtirishgani ham yo'q. Shunga norozi bo'lib qasdan yoqib ketgan mendu. Qasdan yoqib ketgan, haqiqatan qasdan yoqqani uchun shunaqangi archa simon bo'lib o't yonayotganda pajarni xodimlari ham uni tasdiqlashdi. Ichkarida keyin anaqasini ko'ryapmiz, paket bo'lgan, og'zida pulli rezinkasi bo'lgan. O'shanga nimadir olib ichiga o'sha ibakalashganmi, nimadadir olib kelgan, undan haqiqatdan o'sha kerasimi benzinni hidi keldi, uni olishdi. Orqa tomondan u kirgan qismidan bitta bakalashka topdi deyishdi. Haqiqatdan undan ham hidi kelgan. O'sha orqadan tushgan, tepadan suv ochib, shuna tushgandan o'sha orqa agrotga chiqadigan eshikchadan tushib chiqishdi. Ochib qo'yib ketgan, oyoq izlari ham turibdi. Oyog'i bilan sirpanib tushib olgan o'sha yerdan. Çünkü o şükürüne
telefon qilgan menga, urushgan, buni bir necha marta telefon qilib aytgan. Kattajini o'qib ketaman, o'zingni o'ldirib ketaman deb tahdid qilib yurardi. O'sha kuni ham o'sha gaplarni aytgan. Shu bugun kattajini qoromini chiqarib ketaman deb. Nima nizo bor o'rtalaringda? O'rtamizda nizo men bilan yashamayman dedim. Uni har xil kirdikorlarni bilib Ungali ko'pchilik telefon qilib pulimni ber, nima tur deyirgancha men bilan yashash istamadim. Keyin u bir necha marta mana o'zi avtomashinam bo'lgan, mashinamni talashdi, minaman deb, men mashinamni sotib oldim. O'shandan keyin nizo boshlanib ketdi. Nedir kali menga qaddishga qilmayapsan, endi haqiqatdan ular sharoiti yaxshi emasdi, sharoiti og'ir, endi kambag'allik aytmas-ku, endi kamali deb nima qilganimni. Qachon turmush qurgansiz u bilan? 17 sentyabr kuni edi. Shu bir hafta o'tar o'tmas shu nizo kelib chiqishi boshladi. Uydagilarni chaqirtirdim, lekin hech kimiz kelgani ham yo'q, bu yerda rosa to'plang 12 yarimgacha eshiklarni deb uxlatmagan. Qo'shlar ham eshitgan buni. Chiqib kelmas bo'lib, haqorat qilib, shaxsiyatimga tegadigan har xil so'zlar bilan meni so'kkan. Keyin o'shandan keyin Ben bir de yaşamaya düşüp getirdim. Kim keçelerine verdim ama kim keçeye bilen kegen. Kim keçelerini verip, uydan çıkarıp, kalplerine op koydum ben ondan. Çünkü bunu uzun, 1. April günü nakpulumge sotup oldum. Bu kateci, bu olan umman bir son pulayam koşulmadan, dahliyem yok bu olan bu kateci oluşumge. Şu yıl oldum mısınız? Şu bir yıl, 2022 yıl, şu 1. April'de oldum ben. Bunu güvoklarım var, tılkatlayan var. Olinganini hisoblab tilxat yozib berishgan. Krediti bilan sotib olganman o'zim. Hozir yongan joyni ta'mirladim deyapsiz-ku. Qancha xarajat qildingiz? Hozir xarajatimga bir 5 milliondan oshiq xarajat keldi. O'zi materialini o'ziga, endi usta haqi undan tashqari 2.5 million usta haqi berdim. Ham moddiy ham ma'naviy zarar yetkazdi. O'sha kuni tutunda qolib ketib, o'zimga ham ancha mazam bo'lmay, zaharlanib, ovoz, nafas yo'llarim, nafas yetishmay, ancha uyda yotib qoldim. Hozir mana shu eshikni o'rnida taxta eshik bo'lganmi, qanaqa eshik bo'lgan? MDF eshik bo'lganmi? MDF eshik bo'lgan, yongan, yana o'shunaqa eshikdan ichkarigi qismida o'shunaqa eshik qo'yib qo'yding endi vaqtinchalik bo'lsa ham deb. Unga nima sebep yoqqan deyapti hozir. Kerasin, o'sha benzinmi deyapti-da, endi o'sha yoqilg'i quyib, yoqib ketgan dedi. Yoqilg'i sepkanini hisobiga dedi, archa sifat bo'lib yonadi u deyapti-da. O'sha archa sifat bo'lib yongan ekan haqiqatdan. Ekspertiza xulosasi chiqdimi? Ekspertiza xulosasini ekspertlar kelib, hamma yog'i biz tegmay turdik, rasmga olib ketishdi. Pajarni prokuraturaga taqdim etdi. 3-chi kuni bo'lgan bo'lsa, 8 bayram bo'lib, 9-chi kuni prokuratura, pajarni prokuraturaga topshirdi. 13 yo 14-chi kuni ichki ishlarga chiqardi dedi. Men telefon qildim prokuraturaga, o'sha qabul bo'limiga. Biz xat chiqarganmiz ichki ishlarga dedi, lekin ichki ishlar bizga xat kelmagan hali. Biz bilmaymiz deb shunaqa javob beryapti. Lekin 102 qilganimda ham 102 ni qabul qilishmadi. Pajarning xulosasi o'zi yetadi, qabul qila olmaymiz deb murojaat bir marta ana qilinadi xolos deb o'sha yerda dejurniyda turgan bo'lib murojaatimni qabul qilmadi. Siz bilan telefonda gaplashuvdik-a? 102 qilaman desam qabul qilmadingiz Mirhaydarova mamma. Ha, uyga o'tib ketgan, mashinaqa holat bo'lyapti desam qabul qilmadingiz-a? Ha, o'sha nima? Tortish bo'lgandingiz. Okey, dejurniyga telefon qilganda o'zingizni tanishtirib, ichki ishlar, mana shunaqa dejurniysi deb aytasizmi? Yangi qo'rg'on. Siz bilan gaplashdim. Yo'q. Nima? Yo'q. Odim Alek ham gaplashgan. O'sha kuni siz. Men siz bilan ovozingiz juda yaxshi taniyman-ki. Yo'q, mening telefonim xato chiqdi. Yo'q, mana shu yerda gaplashaman. Men prokuraturaga chiqaman hozir. Chiqaring deyman. Siz haqingiz. Yo'q, haqqim bo'lsa siz nima dejurniyda o'tirib olib, unaqa deriskga gaplashasiz? Nima qabul qilmaslikni nima asosingiz bor? Men gaplashmayman. Siz gaplashgansiz. Siz ismingiz nima desam, ismi Sharifingiz aytdingizmi? Ne'matov Dilshod deb. Murojaatchini chiroyli tinglashni o'rganingiz. Mana edi formani kiyib olib, davlat pulini tekinga olib yotavermasdan. Ustingizdan prokuraturaga yozaman men sizni. Xohlaganingizni qiling, xohlaganimni qilaman ham. Sizlar shunaqa deriskib bo'lgansizlar, qonningizni to'yib bo'lgan. Hozir e'tirozingiz nimadan?
itirozim hozir ashu uyim yo'qib ketgan Mo'minov Sherzodga qonuniy chora ko'rib berishlarini, ichki ishlarini ham shug'ullanadigan xodimlarim anaq bo'lsa yaxshi bo'lardi. Mana 15 kun o'tdi, hech qanaqa natija ham yo'q. Men endi qo'rquvda yashayapman-da hozir. Endi kattajim yo'qdi, endi o'zimni ham o'ldirishgacha ham boradi u bola. Tahdid qilyaptimi telefonda? Tahdid qilib, biroqlar nomidan SMS yozyapti. Ahvoling nima bo'ldi? Osmonda yuruvdingmi? Pastga tushib qolding deb. Chunki u yoqqanligi uchun hozir uyiga ham bormayapti, ishxonasida ham ashi qochib yurib qayladadir. U bilan tanishishingiz qanaqa bo'lgan, opa? U bola bilan tanishimiz, sinisi, mashi bizni ko'p qavatli uyda hamshira bo'lib 8-oila poliklinikasida ishlaydi. Sinisi endi meni yaxshi taniganligi uchun bitta qandashimiz bor, SMBda ishlaydigan. Endi bu yaxshi taniganingiz uchun sizdan bir ikkita og'iz gap so'ramoqchi ekan dedi. Ha, mayli deb men uni to'g'ri tushundim. Keyin u o'sha domimiz atrofida magazin olti ko'rishadigan bo'ldi, keldi. Bitta sherigi bilan bitta mashinada keldi, o'zini tanishtirib, men milliy xavfsizlikda ishlayman. Menga shunaqa bizga ishlab beradigan odam kerak dedi. Keyin men aytdim, men unaqa ishlab beradigan emasman. Unaqa ishlab berishni ham xohlamayman desam, unda bitta odam top bering dedi. Topsam o'zim telefon qilaman. Ungacha meni bezovta qilmang deb kirib ketdim. Shu bilan endi telefon raqamini bilib olgan uchun doimiy telefon qilib turdi. Ya orada uni oilasi ayoli telefon qildi. Men erim bilan gaplashayotgan ekansan deb. Kim aytdim, ering tanimayman. Kim u desam, mashi dedi. Hatto u bilan ismini ham bilmasdim men. Keyin sinisiga telefon qildim. Mana kim bo'ladi o'sha kungi meni oldimga kelgan bo'lsam, ha nimaga dedi. Mana shunaqa ayoli telefon qilyapti, har xil gap-so'zlarni gapiryapti menga desam. Yo'q dedi-da, shu bilan men uni hali qistiqapas qildim, kimligini ayt, u qarindoshingmi, kim yo beganami desam, mana akam dedi. U akasini SMBda ishlaydi degan, akasi o'zini ham SMBda ishlayman deb menga tanishtirgan o'zini. Shu bilan o'zini SMB xodimida tutib, shunaqa qilib, oxiri oilaviy o'zlari kelishishgan, men haqiqatdan mani boshimda erim yo'qligini bilib, singillari qandaydir akasini qulog'ini qizdirgan. Endi mendan manfaat ko'rmoqchi bo'lgan, uy joylari bor, mashinasi bor deb. Endi xullas kalom, mana haligi menga yopishib olishdi. Uydagilarni olib keldi, sinis keldi uyimga. O'g'lim ajrashgan, haqiqatdan qonuniy zaksi ham yo'q. Siz ham turmushda masakansiz deb turib, shunaqa uydagilar kelib ketib, endi 17 sentyabr kuni shunaqa to'y bo'ldi, lekin men qonuniy zaksda o'tish xohlamadim, chunki ozmoz yolg'onliklarni bilib bo'lganim uchun. Qani sinab ko'ramiz. Keyin qonuniy zaksdan o'tish qochmas dedim. Shu bo'yicha buni kreditkorlari ochilishi boshladi o'zi bir haftadan ichida. Har xil telefonlar kelib, uni qarzdorligi, boshqasi, kreditlari borligi to'g'risida. Keyin haqiqatdan mashinani ko'pchiligi pulini olib Rossiyaga qochib ketib yurgan ekan. Shunaqalarni bilgandaki, men o'rani ochiq qilib yashamaslikka qaror qildim. Uydagilarga ham aytdim buni. Xavfsizlik xizmatida ishlamaslikni qachon bildingiz keyin? O'sha yashab yurgan paytimda bildim. Ishlamasak atsan desam, yo ishlayman, men haligi nima dedi? Vaqtincha haligi sakrashiniga tushdim deb qoldi keyin. Buni nima kerak bor, yolg'on gap, odam mansabiga yo boyligiga qaramadik, odam baxtli bo'lsa bo'ldi. Yemin men seni boyligingga qaradigan bo'lsam, sharoiting zo'r emas, bilaman. Hali oddiy oilasizlar sizlar ham. Menga unaqa haligi o'zingni lavozimingni ko'rsatib, menga ana qilishing, yaqinlashing shart emas edi dedim. Men bir necha marta o'zim olib qochdim, lekin haligi sinisi, onasi kelib, biz ziyoli yaxshi oilamiz. Endi onalari ham hajga borib kelgan ekan. Dadalari ichki ishlardan pensiyaga chiqqan ekan, endi yaxshi oila deb o'ylaganman-da mana. Bunaqa o'g'illari bunaqa ishlar qilib yurishini bilmagandim. Bilganimdagi o'sha yashamaslikka qaror qilib, o'rani ochib ketdim. O'sha ketgan yashamasligimni bilib, seni o'ldiraman, kattajingga o't qo'yaman deb shu yashab turgan ko'p qavatli uyimga ham to'plan qilib borganda qo'shlarim 102 qilib yorishdi. Unga ma'muriy qilib bir sutkaga qamalib chiqdi u bola.
Sizga oldindan shuna tahdid qilarmidi? Ha, o'sha yashamay ketdim. Bedan 8-oktyabr kuni ko'chib ketdim men hamma narsam bilan. Uni ham kiyim-kechaklarini berdim, olib ket. Men tinch qo'y, men uni yolg'onchi inson bilan yashashni xohlamayman dedim. Shundan keyin telefon qilib so'kib, haqoratlab, yo sen o'lasan, yo men o'laman, seni o'ldirib ketaman. Kattajini qoromini chiqarib ketaman, o't qo'yib yuboraman deb tahdid qilib yurdi shu kungacha. Meni Namangan viloyati bosh prokuroriga murojaatim, Yangiqo'rg'on ichki ishlar xodimlari meni shu holatimga yaxshi yondashmayotganligi hamda sus bo'layotganligidan norozi bo'lib murojaat qilyapman. Shu kattajimga o't qo'ygan Mo'minov Sherzodga qonuniy chora ko'rib berishlaringizni iltimos qilaman. Hamda menga hayotimga tahdid bo'layotganligi sababli menga himoya ordenini berishga amaliy yordam berishingizni so'rayman. Bu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan albatta huquqiy bahoni berishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar, bitta ayolni hayoti xavf ostida qolganligida bizga vaj qilmoqda. Hurmatli do'stlar, sizlardan ham bitta iltimos, o'zlaringizning fikrlaringizni kommentariyaga qoldirishlarini so'rab qolamiz.